Tamamga öttük, like basıp böyle kuvvetler duruyoruz da. Bir yerden ancak yine bakılgan bukalarımız köprü okuyken demek, bir boşuna oluşka hareket kılalımız hazır da. Demek ilk bukalarımız bokş kata yor var yani bukalarımızdan, bu bastı bir 28, bir 300 atrofga çıkıp oladıkken bukalarımızdan, yemge oluşka tayor var yani bukalarımız demek. Kaç ay tamam dediniz? 18 mi? 13. 13 milyon sömün arkayetli oldu. Bozor bergen yan böldü mü? 11. 11 milyon sömün bozor nah bergen demek berilmeken olup yemge oluşka tayor var yani bukalarımızdan. Bana arkasından görmüşüm. Koyuş, bu var mı kızı kuşçuya telefon numarı kulduramız mı? Şart demez, akan bozorunuzu versin. Koyuş, demek ki yenge bukalarımız 15 milyon sömün arkayetli oldukken bukalarımızdan bu yuvası bir 32 atrofu geçip oladıkken bukalarımızdan bu yuvası yam ancak yirik rok. Orkaları hem çorpalla var yani dukalarımızdan bana orkasından görünüşe. Hoş olup yemge oluşa tayor var yani dukala sayısı olup yemge o sayısı hem böyledi. Dukala sayısı olup suyu seyler zaman böyledi bu kamız demek. Su içken hem tayor bu kuman bu kalarımızdan. Joy vazneki ölçen değil mi yok mu? Yok mu? Bu bozor kanca narh ver oldu bunga? 13 milyon 500 bozor narh vergen demek. Olup bokulsa ancakine tonla kaçı yük oladı bu kalarımızdan ancakine büyü bastı. Yirgi o bu kamız. Bu var mı telefon numarız? Aytin numarı. 99 lik. 357. 78 13. Hoş, akamız uylarga demek yana bor ekan telefon qilib yurasizlar, borib uylardan ayrı bo'lsangiz ham bo'ladi, qiziquvchilar bo'lsa. Anchagina yirik buqalarimizdan bu. Hoş, demek keyingi buqamiz anchagina boqilgan buqalarimizdan 20 million so'm narx so'ralibdi o'zi ana shu buqamizga. Demak, bu yuvasi bir 27 atrofiga chiqib qoladigan buqalarimizdan mana orqasidan ko'rish. Anchagina boqilgan buqamiz, bo'yinlari anchagina yuqoriroq. Belleri uzunroq, oyoq qo'llari ancakini yog'orroq buqamiz mana. Xo'j, bozor qancha so'rayapti buni? Narx beryaptimi? Qancha? 16. Demak 16 million so'm bozor narx bergan, berilmagan buqalarimizdan. Qoldiramizmi telefon nomeringiz? Mayli. Ayting. Bormi telefon nomeringiz? Ha, ayting. 414 414 85 73. Xo'sh, qasobakalarimiz bo'lsa ham bemalol telefon qilishlaringiz mumkin akamizga. Demak, dalsha olib boqsa ham bo'ladi bu qamizni. Hozirda suysa ham suy ishga tayyor uchun. Jivoy vazniga o'lchandimi, o'lchanmadimi? Demak, keyingi buqalarimizdan 16 million so'm narx aytilayotgan buqalarimizdan bo'yi pasti bir 35 atrofiga chiqib qoladigan buqalarimiz. Jivoy vazniga o'lchandimi, o'lchanmadimi? O'lchanmagan. Bozor qancha narx berdi? 15 milyon sen demek bozor narx bergan berilmagan. Mana u ham buqamizni anchagina boqilgan, yani dalchi boqsa bo'ladi. Anchagina yirikroq buqalarimizdan bu ham. Orqalari chorpalla olib boqishga tayyor varianti. Xo'sh, bormi telefon nomeri? Ayting. 99lik. 016. 1307. Telefon qilaverasizlar akamizga, demak narxlari kelishtirib beriladi. Olib boqishga tayyor varianti buqalarimizdan anchagina boqilgan, yana dalchi olib yemga olsa bo'ladi bu. Xo'sh, demak keyingi buqajamiz 7,5 million so'm narx aytilayotgan buqajalarimizdan bo'yi pasti 1,22-1,23 atrofiga chiqib qoladi, lekin olib boqishga tayyor variant buqajalarimizdan. Bozor qancha narx berdi? 12 million. 6 million 200 ming so'm, demak bozor narx bergan, berilmagan. Yemga olsa bo'ladigan, yemga olishga tayyor variant buqajalarimizdan. 6 million 200 ming so'mga berilmoqchi. Voy, esga o'lchandimi, o'lchanmadimi? Yo'q, o'lchanmadi. Bormi telefon nomeringiz? Telefon nomeringiz bor. Ayting. Qancha narx? Xo'sh, demak keyingi buqamizdan olib boqishga tayyor variant buqalarimizdan bo'yi pasti 1,28 1,30 atrofiga chiqib qoladigan buqachalarimizdan to'qol variant desak ham bo'ladi. 12 million so'm narx aytilibdi, demak hozirda aytilish narxi 12 million so'm. Olib qo'ysa ham bo'ladi, bo'lib yemga olsa ham bo'ladi. Yemga olishga tayyor variant buqalarimizdan. Bozor qancha so'radi? Bozor 10 million so'm, demak bozor narx bergan, berilmagan. Qoldiramizmi telefon nomer bo'lsa? Sotiladi. Akam bozoringizni bersin. Demak keyingi buqamiz 10 million so'm narx aytilayotgan buqalarimizdan bo'yi pasti 1,27 atrofiga chiqib qoladi. Mana shu buqamiz ham olib yemga olishga tayyor variant buqalarimizdan bu. Xo'sh, bozor qancha so'radi? 8 million 800 ming so'm bozor narx bergan, demak berilmagan. 8 million 800 ming so'mga berilmagan buqachalarimizdan bu. Olasizlar, sizlar yemga olasizlar buqalarimiz uchun tayyor bo'lib qolgan buqalarimiz qatoriga biz o'zi. Xo'sh, bormi telefon nomeringiz? Bor. Ayting bo'lsa. 97lik. 851 950 bo'yinlari anchagina yuqoriroq boqishga tayyor variant buqalarimizdan. Xo'sh, keyingi buqachamizga o'tamiz. Xudo xolasa mana unisi bo'yi pasti 1,24 1,25 atrofiga chiqib qoladigan buqachalarimiz. Olib o'tirmagan, bozoringizni bersin akam. Narxini qancha aytyapmiz ham buni? 8,5 million bo'lsa beriladi mana shu buqamiz, demak. Mana
Hoş, kengi buqamız demek, baraka bo'lgan buqalarimiz. Jivoy vesiga 560 kilo chiqib turar shu buqamız demek 20 million 400 ming so'mga baraka bo'ldi. 20 million 400 ming so'mga boqilgan buqamız mana shu buqamız demek baraka bo'ldi hozir. 560 kilo jivoy vesiga chiqqan mana shu. Hoş, demek kengi buqachamız 10.5 million so'm narxi aytilayotgan buqajalarimizdan demak 9 million. Qancha savdo bo'ldi? 9 milyon 600 bin so'm demek savdo bo'lgan berilmagan buqachalarimizdan bu. Bu yubasta 1.26-1.25 atrofiga chiqib qoladigan buqalarimizdan olib yemga olishga tayyor varianti. Akamiz anchagina boqqanlar buni yana darishib boqsa bo'ladi demak buqamiz. Mana. Buqamiz uzoqdan ko'rinishi. Xo'sh, bormi telefon nomeri? Ayting. 93lik. 473 0705 telefon qilaverasiz akamizga olib yemga olsa ham bo'ladi, olib suysa ham bo'ladi. Buqamiz uzoq tayyor buqalarimizdan. Xo'sh, demak, keyingisi Galstein parodi buqalarimizdan 9 million so'mga baraka bo'ldi mana shu buqachamiz hozirda mana. 9 million so'mga baraka bo'lgan buqalarimizdan bu yubasta 130 atrofiga chiqib qoladi. Urug'chilik uchun o'rinlar akalarimiz demak bu. Demak, haqiqiy sut yo'nalishidagi qo'nojilarimiz, Galstein parodi qo'nojilarimiz haqiqiysi. Xo'sh, bularning onalarini ham oldinda video qilib chiqarganmiz. Galstein parodi qo'nojinchalarimiz bular bu yubasta 1.25 hozirda. Yoshiga yetib yetmagan qo'nojilarimiz bular hammasi. Xo'sh, narxlari qanchadan? O'sha bug'ozga chiqadi aka. Sotilmi? O'sha bug'ozga chiqyapti. Qanchadan aytamiz bularni? 8 million so'mdan, demak, narx aytilibdi hozirda. Haqiqiy sut yo'nalishidagi qo'nojilarimiz bular. Galstein parodi qo'nojilarimiz, sigirlarimiz sut yo'nalishiga, asosiy sut yo'nalishiga o'qiydigan varianti bular. Mana orqalardan ko'rinishi. Bozor qanchadan so'rayapti? 7.5'dan 7.5 milyon so'mdan demek bozor narxi bergan. Akamızga hozirda demek 2 ta bu. Bu qachasi hozirga ketdi. Baraka bo'lgan bu qachasi edi demak shunda. Xo'sh. Akam telefon nomeringiz bormi? Telefon nomeringiz bor. 90lik 646 66 65 telefon qilaverasiz akamizga demak narxlari kelishtirib beriladi. 2 oy ham yo'q xonojilarimiz bilan. Demak, keyingi buqachamiz bu yubasta 1.18-1.17 atrofiga chiqib qoladigan buqachalarimizdan, yosh buqachalarimizdan, buni 2 oy atrofi quruq qo'shoqqa keyin yemga olsa bo'ladigan variant buqachalarimizdan. Narxini qancha aytamiz aka buni? 7.5 million so'm narxi aytilyapti. Bozorlarimiz anchagina ko'tarilib qoldi, demak. Xo'sh, bozor qancha narx beribdi? 6.5 ga berilmadi. Demak, 6.5 million so'mga berilmagan yosh buqachalarimizdan bu. Olasizlar 2 oy atrofi quruq qo'shoqqa kep agaralash berib tursangizlar, demak, anchagina e'tibordanni yo'qotmaydi. Ona sutiga tuygan varianti, bellar anchagina yog'oroq bo'ladi. Xo'sh, bormi telefon nomerimiz aka? Ha? Telefon nomer bormi? Ayting. 99lik. 041 0238 qiziquvchilar, demak, telefon qilaverasiz akamizga, narxlari kelishtirib beriladi. Yosh buqachalar qatoriga o'tdik. Xo'sh, demak, keyingi buqachamiz bu yubasta 1.22 atrofiga chiqib qoladigan buqachalarimizdan 76 7 million 600 ming so'm narxi aytilibdi. Bu ham ona sutiga to'ygan variant. Mana xo'sh, bozor qancha so'rayapti buni? 7. 7 million so'mga, demak, berilmayapti. Ozgina qo'shilsa beramizmi? Demak, 7 million so'mga berilmagan, ozgina qo'shilsa beriladi mana shu buqachamizga. Olib yemga olsa ham tayyor uji. Xolasizlar 2-3 oy turib, 2 oy atrofi quruq qo'shoqqa saqlasangiz ham, o'shanga ham bo'ladi. Yemga olsa asosiysi yaxshiroq, chunki yemga olishga tayyor variant bo'lib qolgan o'zib qochamiz. Bormi to'g'ri telefon nomeringiz? Telefoningiz bormi? Ayting. 70 97lik 309 60-63 telefon qilaverasizlar, demak, narxlari kelishtirib beriladi. Mana orqasidan ko'rsatamiz o'zib qolamiz. Mana orqasidan ko'rsatamiz. Xo'sh, demak, keyingi buqachamiz 9 million so'm narxi aytilayotgan buqachalarimizdan, demak, olib yemga olishga tayyor varianti. Buni ham bellari anchagina uzunroq, bo'yinlari anchagina yog'oroq. 9 million so'm hozirda narxi aytilyapti. Bu yubasta 1.24 atrofiga chiqib qoladi. 1.24, 1.25 atrofiga chiqib qoladi buqachamiz. Bozor qancha narx berdi? 7.5 million so'm, demak, bozor narx bergan, berilmagan. Mana, orqa oldi tip-tekis. Buqamizni olib boqishga tayyor variant buqalarimizdan bu. Bormi telefon nomeringiz? Telefon nomeringiz bormi? Akam bozorizni bersin. Demak, keyingilari Greenford buqalarga qiziquvchi akalarimizga, demak, Greenford buqalarimizdan, demak, akamizga 2 ta. Bu yubasta egiladigan bo'lsak 1.24, 1.25 atrofiga chiqib qoladigan buqalarimiz. Greenford oq bo'sh ekan. Oq bo'sh buqachalarimiz. Greenfordlarni ustiga, bo'yinni ustiga oqi bo'ladi. Demak, bularga oq yo'q, oq bo'sh varianti. Xo'sh, 12 million dedingizmi? Bozor qanchadan so'radi? 11. 11 dan.
11 milyon so'mdan demak bozor narx bergan, berilmagan. Bularni o'zi sraz yemga olsa bo'ladi. Yemga olishga tayyor variant buqalarimizdan bular ikkalasi ham. Bormi telefon nomeri? Ayting. 206 07 0741. Jivoy emas kim o'lchab beramizmi? Beraman. Qanchadan? Anaqa demak 35 ming so'm, tushunami? 35 ming so'mdan jivoy emasga o'lchab beriladi bu qachalarimiz. Yemga olishga tayyor variant ikkalasi ham. Demak, keyingi bu qachamiz 12 million so'mdan qayta o'tgan qolarimizdan to'qol variantı mana bu. Bo'yi pasti 1.26 atrofiga chiqib qoladi. Oyoq qo'llari anchagina yog'orroq bo'lsa bo'ladigan bu qachalarimizdan bu. Bozor qancha narx beribdi? Bozor 1.5 teradan endi qotirdim 1 teradan. Demak, bozor boshiga 11.5 million so'm bozor narx bergan, demak, berilmagan. Hozirda 11 million so'm bozor narx qilibdi, berilmayapti mana shu bu qachamiz demak bozor. Bormi qiziquvchisiga telefon nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 91lik 449 8403 anchagina faqir bu qo'chalarimizdan mana yakka o'zi o'rtaga o'tiribdi tinchgina turibdi demak bo'lsa bo'ladi bu qo'chalarimiz bo'lishga tayyor variant.